Onajonim, mehribonim o'zimning, o'zingizni biz uchun ehtiyot qiling. Hali sizga ko'rsatmoqchi bo'lgan eng yaxshi kunlarim, al-musavvir bo'lgan Robbim yaratgan eng go'zal joylarni ko'rsatadigan onlarim juda ko'p bo'ladi, Alloh qodir qilsa. Sizni osmon qadar yaxshi ko'raman deya shu yerda so'zlarini tugatgan ekanlar. Onajonim, sizni ham yaqinlaringizga aytmoqchi bo'lgan tilaklaringiz, dil so'zlaringiz va hamda duolaringiz bo'lsa, marhamat yo'llab qolishingiz mumkin. Allohim, avvalo sizga ham rahmat. Mana meni tabriklab shunchalik yaxshi so'zlar bilan ko'rimdi, rahlatga ko'targan shu farzandlarimni umrlarini Alloh ziyoda qilsin. Hammalari qo'shqani bilan qo'sha qarisin. Alloh bergan farzandlarim sabr va solih farzandlar bo'lsin. Ilmli, bilimli, namozxon, iymonda e'tiqodda, namozda bardavom bo'lsin. Bu farzandlar hammasi bizning yoshimizga kirib yursin, ilohim. Ilohim, onajonim, mana shunday bir-biringizga bo'lgan oqibatingizga ko'zlar tegmasin. Qalbingizga huzur, ishlaringizga omad, qo'llaringizga daromad, yaqinlaringizga quvonch, bir-biringizga ishonch ato etaversin. Oilangizdagi barcha oila a'zolaringizga Ka'ba ziyorati, Qur'on tilovati, duo ijobati, iymon salovati, til shijoati tark etmasin. Yana bir bora go'zal ayyomingiz, shukrona kuningiz muborak bo'lsin. Ushbu ayyomlarni yaxshi kayfiyatda o'tkazing. Rahmat. Rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat sizga ham. Umringizda Alloh ziyoda qilsin, bizga o'xshab yuring, bolajonim. Rahmat kattakon, samimiy tilaklar uchun. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat. Omon. Ismingiz nima? Muxlisa. Muxlisaxon, umringizda Alloh ziyoda qilsin, ko'p yashang. Ikki dunyo saodatini ko'ring, ilohim. Mana farzandlarni hamma nimasini menga yetkazdingiz, sizga ham ko'p rahmat. Rahmat, samimiy tilaklaringiz uchun. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Ayyomlarni, bayramlarni, shodiyona kunlaringizni yaxshi kayfiyatda o'tkazing. Rahmat bolajonim, ko'p yashang. Omon bo'ling.